Yurtimizda yoshlarning sport bilan shug'ullanishi uchun barcha shart-sharoitlar yaratib berilmoqda. Bunday e'tibor va keng ko'lamli islohotlar natijasida yurtimizda dunyo e'tirof etayotgan yoshlar va sportchilar yetishib chiqmoqda va ularni tom ma'noda oltin avlod deb atashimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangraydi. Yeah.
biz uchun ulkan ahamiyatga ega bo'lib, sizlar shu tariqa milliy sport maktabimizning shon-shuhratini O'zbekiston yoshlarining qanday buyuk ishlarga qodir ekanini jahonga namoyon etdingiz. O'z navbatida 2024-yil Parijda bo'lib o'tadigan 33-chi Olimpiya o'yinlarida ham yuksak cho'qqilarni zabt etishingizga ishonaman. Osiyo o'yinlarida qo'lga kiritgan tarixiy natijalaringiz bilan sizlarni yana bir bor samimiy qutlab, barchangizga sihat salomatlik, kelgusi faoliyatingizda yangi zafarlar, oilalaringizga baxt va saodat tilayman. Doimo baxtingiz va omadingizni bersin. Aziz farzandlarim, Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi prezidenti. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, ota-onalar, mana biz O'zbekistonda tarixiy natijani qo'lga kiritdik. Yangi O'zbekistonni tarixiy natijasini qo'lga kiritdik. Buning uchun biz avvalambor yurtboshimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biz safarda bo'lishimizga qat'iy nazar bir oy mashg'ulotlar bilan bo'ldik. O'sha yerda Xitoyda ovqatlardan qiynalmasin deb bizga o'zbek ovqatlarini yetkazib turgan yurtboshimizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana shu yurtboshimizni tabriklarni eshitib, eshitib qo'rqib juda xursand bo'ldik. Bizga yana g'urur bag'ishladi. Bu bizga oldimizda bo'ladigan Parij Olimpiadasiga yana ham kuch bo'ladi, Xudo xohlasa. Inshaalloh. Mana medallarim ichida bitta Osiyo o'yinlari medali yo'q edi. Hozir endi o'sha medalim bor. Oldimizdagi maqsadim, Xudo xohlasa, Parij Olimpiadasida chempion bo'lib, O'zbekiston tarixidagi 2 karra Olimpiada chempioni bo'lish. Osiyo o'yinlarining g'olib qizlari 24 medal, Oydek yuzlari, Fatmina, Safina, Sharifa, Zaynab, nechun she'r yozmayin sizlarni qutlab. 31 bronza, 18 kumus, u ko'kdan tushmadi, bu halol yumus. Kimlar buni hatto ko'rmay ketdi tush. Maydon martnikidir, martlar biz taraf, martlarni qutlamoq biz uchun sharaf. Har ulug' ish uchun imkon kerakdir. Imkon yaratuvchi inson kerakdir. Yurtboshim niyati tog'dek yuksakdir. Sizlarga toleydan baxtu taxt tilab, ona xalqimizni namoq sharaf. Yana bir bor g'alami muborak bo'lsin, ulug'lik muborak bo'lsin, g'alaba muborak bo'lsin. Mana shu jannat makon O'zbekiston, mening vatanim. Oh,
Ha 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 ha